Allo, Alo, assalomu alaykum. assalomu. Sarvinoz opa bilan bog'landikmi? Ha, Bugungi Shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. rahmat. Ayni damda sizni dil izhorlarim loyihasidan bezovta qilyapman. Men boshlovchi Muslima Sattarova bo'laman. Avvalambor bugungi kuningizdek har lahzangiz bayram bilan, yaqinlar, oila a'zolar bag'rida hamisha sog' salomat bo'lib, Shukrona kuningizni o'tkazing. Xo'p, rahmat. Sizga bugungi loyihamizga ajoyib tilaklar yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi yaqiningiz sizni bugungi Shukrona ayyomingiz bilan qutladi? Bilmadim. Yaqinlarim ko'p, o'ta ko'p. Taxmin qilib ko'ring. Qaysi viloyatdan taxmin qilib ko'ray? Sirdaryodanmi, Andijondanmi? Sirdaryo viloyatidan. Sirdaryo viloyatidan kinoylarim, akalarim, ukam. Albatta, sizni barcha yaqinlaringiz hurmat qilishadi va yaxshi ko'rishadi. Shu Endi dadam chetda. albatta hammalari sizni hurmat qilib, bugungi tavallud ayyomingiz bilan qutlabdilar. Sizni hurmat qiluvchi barcha yaqinlaringiz nomidan kelinoyingiz Charasxon opa nomidan kelgan ekanlar. Ha, rahmat. Ruxsat bersangiz, shu go'zal izhorni sizga o'qib eshittirsam. Xo'p, rahmat. Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin, umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt omad, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Biz uchun qadrli bo'lgan qadrligimiz, mehri daryo, qalbi pok, yuzlari nurli va har bir ishda o'zini yordamini ayamaydigan, qalbimizni nuri, hayotimiz sururi, ishonganim, mehribon opajonim. Allohning rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Joningiz ozor ko'rmasin, aziz boshingiz omon bo'lsin. Yuzingizdan hech qachon tabassum arimasin. O'zimni mehribon opajonim, joni jahonim, hamisha sizga sog'lik, omonlik, bitmas tuganmas baxt, boylik, boqiy umr tilayman. Ko'zlaringizda aslo yosh ko'rmayin. Mehrli opajonim, sizni juda yaxshi ko'raman. Anqonning urug'i menga qarindosh, dard to'lib ketganda topilmas sirdosh, nokosi nomardga hech egmasin bosh, opamni omadin bergin xudoyim, bir o'zi 10 tani o'rnini bossin, duch kelgan alamning bo'ynidan ossin, har doim eng yaxshi kunlarni ko'rsin, opamni omadin bersin xudoyim deb kelinoyingiz sizga ajoyib dil izhorlarini yo'llabdilar. Ha, rahmat. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Ayni damda sizni ham Allohning baxtiga, o'zimiz baxtimizga, oilamiz baxtiga. Xo'p, ham sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizda ham tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Rahmat, shunchalik hurmat qilib tabriklabdi. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. O'ziga ham jamiki dunyoda qanday yaxshi tilaklar bo'lsa, hammasini tilab qolaman. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tug'ilgan kuningizni yaxshi o'tkazing. Xo'p, rahmat.